Buxoro tabiiy resurslarni boshqarish instituti O'zbekiston yoshlar ittifoqi, O'zbekiston ekologik partiyasi Buxoro viloyat partiya tashkiloti yoshlar qanoti hamkorligida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida gullar bayrami festivali o'tkazildi. Tabiatning eng go'zal ne'mati bu albatta gul desak xato qilmagan bo'lamiz. Gullar barcha zamonlar ocha doim eng yaxshi tuhfa, tuyg'ular izhori, xonadonimiz ko'rki yaxshi kayfiyat manbai bo'lib kelgan. Gullar bayrami esa tinchlik, obodlik bayrami, ahillik va inoqlik, go'zallik bayrami hisoblanadi. Gullar bayramida partiya vakillari, faollari, institut talaba va professor o'qituvchilari, viloyat xalq ta'limiga qarashli maktablar, Buxoro shahridagi Ishga marhamat mono markazi mutaxassislari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Festival doirasida bir necha yo'nalishlarda ko'rik tanlovlar tashkil etildi. Dastlab hayot a'zolari tomonidan o'quv xonalaridagi xona gullari tahlil qilindi. So'ngra betakror gullardan tashkil etilgan ko'rgazmalar baholandi. Ushbu ko'rgazmalarda 60 turdan ziyod gullarni parvarishlash borasida mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berildi. Ayniqsa kamyob bo'lgan noyob gullarni ko'rinishi ishtirokchilar qiziqishiga sabab bo'ldi. Shuningdek, mutaxassislar tomonidan mahorat darslari tashkil etilib, gullarni to'g'ri parvarish qilish haqida tavsiyalar berildi. Bundan tashqari, Yashil makon loyihasi doirasida institut hududida gullar ekildi. Tadbir so'ngida g'oliblar tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.